Чикагода инь бой, инь машхур куча айнен шу. Бутын дуньяда инь машхур кофе айнен Starbucks деп сапланады. Мана шу трубалар аркалы кофе отады. Мархамат. Пандемия деп мана копланы көрептермин? Excellent company, the best coffee in the world. Starbucks xodimlari dunyodagi eng muomalali xodimlar deb hisoblanadi. Bu yerda pandemiya bo'lmagan paytda stullarni mana bu yoqqa qo'yib olib, yo'q, bizga bu narsaning keragi yo'q. Hozirda men dietadaman, chunki qorin juda ham chiqib ketgan va afsuski bunaqa narsa yilning oxirigacha mumkin emas. Tezroq pandemiya tugasin va shunday davrlar yana qaytib kelsin. Oldinlari u yalang'och tarzda edi va uni yalang'ochligini, demak, o'sha soch bilan bekitib qo'yishgan kitobimni bir qismini shu yerda yozgandim. Afsuski, hozircha bu yerlarda o'tirish mumkin emas. Кофе, odamlarsiz bu faqatgina nazariy konsepsiya. Lekin odamlar kofesiz, ular na uyoqli, na buyoqli bo'lishi mumkin. Govard Shults, Amerikaning va qolaversa dunyoning eng boy odamlaridan biri va Starbucks kompaniyasini sobiq rahbarlaridan biri. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Shamollar shahri, Chicago shahri, Illinois shtatiga xush kelibsizlar. Bizi turgan joy bu Magnificent Mile, ya'ni muhtasham milya deb hisoblanadi. Bilasizlar, Amerikada kilometr emas, balki milyalar. Mana shu muhtasham milya dunyodagi eng boy ko'chalardan biri. Bunday ko'chalar haqida men sizlarga bundan oldingi videolarda aytib berganman. Bu masalan, Fransiyada, Paris shahrida bu Yeliseyskiy polya. Nyu-Yorkda men yashaydigan joyda bu 5-chi avenyu. U haqida ham sizlarga alohida video qilgandim. Lekin Chicagoda eng boy, eng mashhur ko'cha aynan shu. Chunki bu yerda mana eng qimmat sartaroshxona, qolaversa mana Zegna kompaniyasi, bilasizlar, men ayniqsa Zegna kompaniyasini ko'zlaganlarni juda ham yaxshi ko'raman va barcha butiklar, brend butiklari, mana Gucci, Armani, hammasi shu yerda joylashgan. Lekin nima uchun biz shu yerdamiz va nima uchun aynan videoni boshida biz kofe haqida gapirdik? Men sizlarga bugun mana shu video orqali dunyodagi eng katta Starbucksni ko'rsatmoqchiman. Bilasizlar, Starbucks haqida men sizlarga video qilgandim. Bu kompaniya 1971 yilda shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida Seattleda paydo bo'lgan edi va hozirda butun dunyoda eng mashhur kofe aynan Starbucks deb hisoblanadi. Ushbu kompaniyani butun dunyoda 70 ga yaqin davlatlarda vakilligi va magazinlari bor. 25 mingga yaqin mana shunda magazinlar bor, lekin eng kattasi aynan shu yerda 5 qavatli mana bino. Bu 3200 kvadrat metrlardan iborat bo'lgan joy. Xo'sh, hozir ichkarisiga kiramiz va ko'ramiz, qanchalik bu joyda nafaqatgina siz mazza qilib kofe ichishingiz mumkin. Balkim bu yerda tomosha qilib, butun kofe jarayoni qanaqa qilib tayyor bo'ladi. Qolaversa, bu yer nafaqatgina oddiy kofe ichadigan joy va muzey hamda menga o'xshab kitob yozmoqchi bo'lganlarni mana shu yer makoni deb hisoblasa ham bo'ladi. Demak, men sizlarga aytganim, bundan oldin bu yerga kelib men o'z kitobimni yozardim, lekin hozirda bu joy yopiq, chunki butun Chicagoda hamma magazinlar, bunaqa joylar yopiq. Biz faqatgina kirib, aylanib chiqishimiz mumkin xolos. Maska taqqan holda va kofeni ichmagan holda, chunki ichkarida kofeni ichish mumkin emas. Mana shunday. Demak, hozirda ichkariga kiramiz va bunday dunyodagi eng katta Starbucksni birgalikda shu yerni o'zida Chicagoda tomosha qilamiz. Ketdik. Кофе шу ерде саяланады. Мархамат. Компания ходымларының толген күнлеріні айнан шу жайды көрсетеді мүмкін. Thank you.
How are you? Hi. You good? The staff of this nice, excellent company, the best coffee in the world. How are you? Good. How are you? I'm well. So, what are you doing? Right now, I'm scooping an 8-ounce bag of our Reserve Christmas blend. Nice. Wow. We love this blend. It's so delicious. It has Costa Rica. Okay. From the Starbucks farm. Yep. Hacienda El Sacia. Okay. And it also has H2 Matcha in it, so it gives it that really deep, spicy note almost, yep. Like mulling spices. Yep. If you like a chai and you like coffee, you'll love this. Definitely we do. We'd like to finish up the video because by the Chicago's law, we can't drink it inside. I know. We're gonna finish up the video, buy the new one, yeah. And enjoy. This is how it gets made. Yeah, nice, nice. Thank you. Of course. Have a great rest of your time. You too. Starbucks xodimlari dunyodagi eng muomalali xodimlar deb hisoblanadi. Aynan kompaniya nuqtai nazaridan. Hello. Kompaniya xodimlari shunchalik muomala madaniyati kuchliki va shunchalik tez xizmat qilishadiki, 1 daqiqa yo 48 sekund ichida bitta odamga ular xizmat ko'rsatishadi. Mana shunda maxsus treninglardan ular o'tishadi. Bu yerda pandemiya bo'lmagan paytda stullarni mana bu yoqqa qo'yib olib, mana bunda pechkalada bitta yumshoq joyda isitib o'tirmasdan, balkim Ilhom Petrovich, G'ayrat Ivanovichlarning kelishini kutib, mazza qilib kitoblar yozish mumkin. Mana shu yerda. Bundan oldin kitobimni bir qismini shu yerda yozgandim. Afsuski, hozircha bu yerlarda o'tirish mumkin emas. Demak, butun Starbucksni, shu yerda dunyodagi eng katta Starbucksni asosiy, demak, tarixiy go'zalligi mana shu 17 metrlik real bochka. Bu bochkaning ichida bu haqiqiy mana shu trubalar orqali kofe o'tadi. Marhamat. Bu birinchi qavatini ko'rdik, endi ikkinchi qavatga ketamiz. Aslida bu joy 5 qavatli, lekin 5-chi qavat afsuski pandemiya sababli yopiq. Pandemiya deb mana qoplarni ko'ryapsizmi? Pandemiya sababli bu yerda o'tirib kofe ichish mumkin emas, shuning uchun kofeni faqatgina bu yerda hatto kimda xo'plab ham ichib bo'lmaydi, faqatgina tashqarisida xolos, chunki butun Amerikada mana shunday hozir qonun. Qachondir bu joyni juda ham yaxshi ko'rardim, hozir juda ham yomon ko'raman. Hozir tushuntiraman nimagaligini. Eng zo'r shirinliklar. Prinsi kompaniyasining shirinliklari. Prinsi kompaniyasi Starbucks bilan birgalikda ishlaydi. Starbucks agarda zo'r kofe qiladigan bo'lsa, Prinsi kompaniyasi mana shunday zo'r, demak, shirinliklarni. Hozirda men dietadaman, chunki qorin juda ham chiqib ketgan va afsuski, bunaqa narsa yil oxirigacha mumkin emas, lekin tomosha qilishni hali hech kim zabret qilgani yo'q. Marhamat. Aynan bundan oldin kanalimni 3,5 yil oldin ochgan paytimda eng birinchi roliklardan biri Starbucks kompaniyasi to'g'risida edi. Nyu-Yorkda markazida 5-chi avenyuda shunday kichkinagina Starbucksning ichida o'tirib mana shunday videolar tayyorlagan edim. Mana qaranglar, oradan 3,5 yil o'tdi va dunyodagi eng katta Starbucksni men sizlarga ko'rsatib beryapman. Mana shu bochkani men juda ham yaxshi ko'raman albatta. Bu bundan oldin aytib o'tganimdek real bochka va mana shu trubalar orqali bu yerdan kofe o'tadi. 17 metrli hashamatli mana shunda bochka. Xodimlarning muomalasini ko'ryapsizmi? Menimcha har qanday kompaniyada mana shunday muomala bo'lishi kerak. O'zbek kompaniyami, Amerikami, farqi yo'q. Oldinlari qanday qilib mana shu kofeni tayyorlashni boshlashgan?
Starbucks компаниясы 1971 yılda 3-ті дост арқалы ашылген пайтты. Улар адам башыға $1,350 ортая койып, банктан $5,000 кредит алып, ушбу компанияны ашылген еді. Ва ушы пайтты, улар фақат кені яхшы кофе сатмақчы болышкен. Говард Шульц, у компанияға шофер болып кірген. Говард Шульц асылды, мен яшайаткен Нью-Йоркта, Бруклинді туылген. Уны айласыда хич кем алей малыматки еге емесіді. У ең бірінші алей малыматли аламыды. Мичиган университетін дүкеткен еді. Бу компанияға шофер болып кірген. Бу компанияның ішкарсыдан көрген ва айткен. Нафақат кені кофені ұруғыларын сатшымыз керек. Кофе тәйірләшіміз керек. Худды Италияға оқшап, кофе шоплеге оқшап. Адамлар келген пайтта нафақат кені кофе ішіш керек. Маза қылып гәпләшіп отырыш керек. Бұл айткен, йоқ, бізге бұл нәрсенің керегі йоқ. Шунда бу компанияны Говард Шульц сатып алған еді. Ва кофе пішірішіні мана шундай жайларда, мана шундай жарайонда башланган еді. Бу тарихи экспонатлар десе хам болады. Кофе урулары реал тарзда бу ерде пишерилип, көзүңүз алды тайланып, сиз айткан кофени тайлайды. Айткенче айнан Говард Шульц фрапучино деген нерсени бу ерде, демек иштеп чыгарган шахсан өзүмө эң жакшы көргөн турларымдан бири айнан Starbucks'ta бу фрапучино. Сиз эң жакшы көргөн кофеңиз кайсы? Илтимос, ошо номун ушу видеонун тагында калдырсаңыз, мен буну окуйман, мазза кылып сиз менен комментарийлер аркылуу сүйлөшөбүз. Качанлардыр бу ерде стуллар болгон ва ortalar bilan o'tirib bu joyda mazza qilib ilhomlarimizni keltirgan holda kitoblarimizni yozib, chiroyli suhbatlar bilan bu yerdan xoshamatli miya tezroq pandemiya tugasin va shunday davrlar yana qaytib kelsin. Biz esa davom etamiz. Бу компанияны рахбарлардан бірі Говард Шульц өз вақтыда адди шофер болып тұрып, жүйді адди айлады толген болып, Нью-Йоркті Бруклинді, білесілер, Бруклинді, Нью-Йоркті ең көп өзбеклер ешедіген жай. Өші жайды туғылып, аддигіне инсан болып тұрып, қазіргі пайтты дүнияны ең бай адамлардан бірі. Мен бұл адам жүзден құрмат қаламан, шықы адди айладан шықы тұрып, қазірді бұны байлығы $3 миллиард яқын. Дүнияда Бойлик бойынша Forbes журналыға көрі 222-ші орында. Мана шундай компанияның рivojlanishida juda katta hissa qo'shgan inson. 17 metrli bochkaning eng tepasi shu bo'ladi. Yana o'sha suvenirlar magazini. Bu yerda faqatgina o'sha kofeni mazza qilib ichasiz, mazza qilib o'tirasiz, xohlasangiz, demak, mana shu kompaniya brendi bilan bog'liq bo'lgan sovg'a suvenirlar ham shu yerda sotib olsa bo'ladi. O'rtoqlar bilan biz bu joyga kamroq kelardik, chunki bu yerda faqatgina spirtli kokteyllar tayyorlashadi. Biz esa sizlar bilan umuman spirtli ichimliklar ichmaymiz. Диета мүмкін емес. Mana shunday bochkalarda oldinlari kofeni olib kelishar edi. Endi tarix nuqtai nazaridan.
Starbucks компаниясына логотипы бірнеше маратабы өзгерген ва башыда, бу агарды көрген бөселі, ашында бір су парисы тұрады. Бу су парисыны бірнеше маратабы тұрышын өзгертірішкен, чүнкі алдынлары у яланғаш тарз дейді. Ва уны яланғаш дегені, демек үші сач білен бекті қойшкен, ва чүнкі бу тор кемейді, баз бір давалатарды маданияты кедеген халды. Starbucks өзі намы қайырдан. Агарды сіз мәңге оқшап, yoshligingizda Moby Dick asarini o'qigan bo'lsangiz, o'sha yerda Starbucks degan bir qahramon bo'lgan, u hamisha kofe va choyni ichishni juda ham yaxshi ko'rardi. Shuning uchun kompaniya nomi Starbucks deb o'shani nomidan olingan edi. Xudo xolisa pandemiya tezroq tugaydi, chunki vaksina mana demak ishlab chiqarilyapti ko'plab kompaniyalar tomonidan va bu yerda ko'plab demak stol-stullar turadi. Biz o'rtoqlar bilan demak qadrdonlar bilan, kursdoshlar bilan bu yoqqa kelib, xudo xolisa mana shunda Chicago'ni tomosha qilgan holda, muhtasham milida, Michigan Avenue'da, xudo xolisa o'tirgan holda bunday joylarda ham dars qilamiz, ham ijod qilamiz, ham kitob yozamiz degan umiddaman, lekin afsuski hozircha bu narsani imkoniyati yo'q va menimcha yil oxirigacha shu ahvol bo'ladi. Xudo xolisa bu joy ochilgandan keyin, ya'ni qaytadan mana shu joylarda stullar bo'lishiga ruxsat berilganda, albatta yana biz Chicago'ga kelamiz va sizlar uchun mana shunday eksklyuziv videolarni qilamiz degan umiddaman. Hurmatli do'stlar, sizlardan bir iltimosim bor edi. Birinchi savol. Buni oldin aytganimdek, men Starbucksda eng yaxshi ko'rganim bu albatta frappuccino va haligi oshqovoq bilan bog'liq bo'lgan barcha bu yerdagi ichimliklar. Siz qaysi birini yaxshi ko'rasiz? Qolaversa, kofega sizning munosabatingiz qanaqa? Ushbu videoni tagida kommentariy tarzida qoldirishingizni iltimos qilaman. Men kitobimni hozirda qaysi davlatlarda va qaysi shaharlarda prezentatsiya qilish masalasini ko'rib chiqyapman. Shuning uchun sizdan iltimos. Qadrdonlar, siz mana shu videoni qaysi shahardan, qaysi viloyatdan, qaysi davlatdan turib tomosha qilyapsiz? Iltimos, shu narsani video tagida qoldiring. Qaysi shaharda men ko'proq ko'radigan bo'lsam, qaysi viloyat yoki qaysi davlatni ko'proq men ko'radigan bo'lsam, aynan shu davlatda, aynan shu shaharda, aynan o'sha joyda men kitobimni prezentatsiya qilish niyatim bor. Shuning uchun sizlardan iltimos, ushbu so'rovnomada ishtirok etasiz degan umiddaman. Kelishdingizmi? Demak, hurmatli do'stlar, bugun sizlar bilan birgalikda biz dunyoning eng katta Starbucksini tomosha qildik, ichkarisiga kirdik va hozir mana shu video tugagandan keyin kofemizni tashqariga chiqib ichamiz. Ushbu video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Agarda yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos demak hozirning o'zida kanallarimizga obuna bo'lishingiz mumkin. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi bu Mr. Atomic Times, u yerda siz ijodimni ilk namunalari va premyeralarni tomosha qilishingiz mumkin. Ikkinchisi esa bu Mr. Otabek Interview. U yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. O'sha kanallarga, demak, ssilkalarni mana shu videoning tagida men qoldiraman. Shundoqqina qarab, ularga bunda bosib qo'ysanglar, kanalga o'tib ketishingiz mumkin va ularga ham obuna bo'lishingiz mumkin. Ushbu kanalga, ya'ni Mr. Otabek TV kanaliga agarda haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yandirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Chicago'da, Illinois shtatida, dunyodagi eng katta Starbucks'da, muhtasham milida, Michigan Avenue'da ko'rishganda, ko'rishguncha.